Koinotda noodatiy jarayonlar kuzatilmoqda. Ajablanarli tomoni shundaki, xabarlarga ko'ra, u yerda biz istiqomat qilayotgan yer sharidan bir necha barobar katta bo'lgan qush uchib yurgani aytilgan. Koinotda qushga o'xshash o'lchami yernikidan 10 barobar katta bo'lgan jism suratga olindi. U haqda Rossiya Fanlar akademiyasi koinot tadqiqotlari laboratoriyasi xabar berdi. Surat Lasko teleskoplari yordamida 24-may kuni Toshkent vaqti bilan 16:00 da olingan. Tasvirda qush yoki uchar kema aniq aks etganday, uning ortida olovli iz bor. Qush qanotining o'lchami taxminan 150 ming kilometrni tashkil qilishi aytilgan. Quyoshdan sirli jismgacha bo'lgan masofa taxminan 2 million kilometr bo'lib, o'lchami yerdan 10 barobar kattaroq. Olimlar bu hodisaga ilmiy asosda tushuntirish berish bo'yicha muhokama o'tkazishni taklif qilgan va istisno sifatida mutlaqo har qanday leksiyalar va har qanday munozaralarga, jumladan o'zga sayyoraliklar, plazma hayoti va fitna nazariyalariga ruxsat beriladi deya hazil qilgan olimlar.